Aziz do'stlar, matbuot anjumanimizning ikkinchi qismini Nasaf jamoasi bosh murabbiyi Ro'zi Qulberdiyev hamda bugungi uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi Abduvohid Ne'matov bilan davom ettiramiz. Ro'zi Qul aka, bugungi o'yin haqida fikrlaringiz qanaqa? Assalomu alaykum, yana bir bor. O'yin ancha og'ir bo'ldi, chunki raqibimiz jiddiy edi. Hujumda qanday harakat qilishini o'zlaring ham ko'rdinglar. O'sha uchun biz bugun ehtiyotkor bo'lib, ko'proq himoyaga e'tibor qaratib o'ynadik. Chunki agar raqibga bosim o'tkazishga ko'p harakat qilganimizda biz ertaroq charchab qolishimiz mumkin edi. O'sha uchun imkon qadar ehtiyot bo'lib, raqibni kuchli hujumchilariga qarshi o'ynashga harakat qildik. Natija biz kutgandek bo'lmadi, lekin bu mavsumni birinchi o'yini, bu o'yin orqali biz jamoamizni qanchalik tayyorgarligiga egaligini bir ko'rib oldik. Albatta bugungi o'yinga har xil holatda kelganimiz bu ham o'yinga ta'sir qildi. Chunki hammamiz birgalikda kam mashg'ulot o'tkazdik. Ko'p o'yinchilarimiz jarohatdan keyin to'liq formaga kirmadi. O'sha uchun bu narsalar o'yinimizga ta'sirini ko'rsatdi. Rahmat. Abduvohid, sizga ham tush savol. Assalomu alaykum, avvalambor. O'yinga kelsak, murabbiyimiz ta'kidlaganidek og'ir o'yin bo'ldi. Endi biz xohlagan natija bo'lmadi. Endi xudo xolasa yaxshi raqibga qarshi o'ynadik. Endi raqiblarimizni yanada yaxshiroq o'rganib, xudo xolasa alayinga endi g'alaba uchun boramiz. Thank you for answer. Questions? Marhamat, savollar. Marhamat. Yo'q, majburiy bo'lmadi. Biz o'sha hujumga tezkorlik qo'shish uchun Sher kam mashg'ulot o'tkazgan bo'lsa ham Nasrullayevni qo'yishga qaror qildik. Bu ham Sherda ham ancha o'yinlarni, mashg'ulotlarni qo'yib yuborgani ko'rinib qoldi. Bu majburiy emas edi, o'sha biz taktik pozitsion almashtirishga harakat qilgan edik. O'sha maqsadda. Rahmat. So'zingizni avvalda aytib ketdingiz, o'sha ko'p bosib kelganimizda boshlar charchab qolardi degan jumlalarni ishlatdingiz. Bugun hujumlarda palapartishlik bir-biriga yo'lakishda xatoliklar yuz berdi. Bu holat kuzatildi. Aytmoqchi bo'lgan savolim, nechinchi o'zi kechdanni nechta tahlil qilsak, o'zi bolalarda kuzatilgan seza boshladingiz charchoq alomatlarini? Charchoq alomatini biz futbolchilarimizni kim qanchalik tayyorgarligini egalligini biz bilamiz. Bilamiz, chunki kim mashg'ulotlarni to'liq o'tkazdi, kim umuman mashg'ulot o'tkazmadi, kim jarohatdan keyin. O'sha uchun biz har bir jamoamiz, har bir o'yinchini harakatiga, jismoniy tayyorgarligiga e'tibor qaratib turdik. O'sha uchun biz charchagan ba'zi bir o'yinchilarni zaxiraga olishga majbur bo'ldik. O'sha uchun har bir holatini o'zimiz yaxshi bilamiz, jamoamiz o'yinchilari qanchalik tayyorgarlikka egaligini, jismoniy tayyorgarligi. O'shanga qarab biz harakat qildik. Aytib o'tish kerak, bugungi tanlagan taktikamiz yoki tarkibimiz bu jamoamni o'yinchilarining holati. Raqibni albatta hujumkor o'yinni bilgan holda shu bugungi o'yinga bo'lgan taktikamizni tanlagan edik. Qaysir ma'noda o'sha oxirgi vaziyatda olmasa yigitlarimiz e'tiborliroq o'ynab turuvdi. Lekin albatta boyagi aytganingizdek hujumda ba'zi bir muammolar ko'rindi. Bu biz uchun juda kerakli narsa. Endi hozir buni ham tan olish kerak. Bobur bilan Timur yoki Oybek bir hafta mashg'ulot o'tkazdi. Bu bilan hammasi yaxshi bo'lib ketmaydi. O'sha uchun kecha aytganimdek, mehnat qilish kerak. Bu narsani to'g'rilash kerak. Rahmat, marhamat. Qiyin vaziyatlarda turib berdi. Bundan keyin ham shunday omad tilayman. Bizlarga sarmoyish temir o'yini juda yoqdi, lekin uni almashtirdingizda. Juda yaxshi harakat qildi, chakardi. Biz imkoniyatini bilamiz, o'sha uchun taklif qilganmiz. Yaxshi harakat qildik, lekin o'sha hujumlarni yakunlashdan oxirgi pas berishda raqib ko'proq hujumga berilganda himoyaga yordam berishga ba'zi paytlarda pozitsion xatolikka bo'lgani uchun biz uni almashtirdik. Rahmat. Rahmat. Hozir endi izohlarni har xil fikrlarni bildiryapti. Yaxshi yani bu asosan o'tgan mavsumda kuzatilgan narsa o'z uyida ko'ra mehmonda ko'proq natija
kuzatilgan ikkinchi davr. Xo'p, shundan kelib chiqadigan bo'lsa, Nasaf mehmonda bo'ladigan o'yinda erkinroq va ochiqroq o'ynaydimi? Fikringiz qanday? Bu Nasaf mehmonda bo'ladigan jamoa yoki uyda? O'tgan yilgi o'yinlar ko'rsatdi, mehmonda ham biz har qanday raqib bilan o'ynashimiz mumkin. Lekin boyaga aytib o'tdim, yana qaytaraman, o'sha jamoangizdagi o'yinchilarni tayyorgarligiga, holatiga bu narsa juda ham ko'p bog'liq bo'ladi. Agar biz Sherzod Nasrullayev juda ham yaxshi tayyorgarlikka ega bo'lganda, bugun qo'rqmasdan o'z sxemamizda bemalol o'ynayverardik. Agar o'ylaymanki, o'yin oldi mana shunaqa muammolar bo'lmay qolsa, albatta biz maksimal o'yinimizni ko'rsatishga harakat qilamiz. O'shuning uchun tarkibimizdagi o'yinchilarning holati, raqibning o'yiniga qarab keyingi o'yinlarga tayyorgarlik ko'rib boramiz. Rahmat. Rahmat. Rahmat juda yaxshi qo'shildi, juda yaxshi o'ynadi. Oldin bilardik, o'rtada o'ynardi, bugun himoyada sinab ko'rdingiz. Kelajakda ham shu himoyada o'ynaydimi? Murod universalligi uchun biz jamoaga unga yana jiddiy takliflar bo'ldi. Biz jamoaga olib qolishga qaror qildik. Bu narsa ham boyagi javoblarimga kelib taqalyapti. Zafar Murodning holati yaxshi bo'lganda biz balki Murodni o'rtaga o'ynatib, Zafarni qanotdan o'ynatdik. O'sha uchun boya aytgan gaplarim hammasi sizlarga ayon bo'lyapti. O'sha jamoamni o'yinchilarining holatiga qarab bugungi taktikani tanladik, almashtirishlar ham shunga qarab bo'ldi. Murodni biz Shuhrat jarohatda edi. Zafar Murod terma jamoada bo'lganda biz o'sha o'yinlarda Turkiyadagi o'yinlarda Murodni faqat o'sha qanotda o'ynatdik. Tajribasi bor edi, bugun ham yomon harakat qilmadi. Faqat hujumda undan kam foydalanishdi. Ba'zida yaxshi imkoniyatlarga chiqqanda unga berishga ozgina yigitlarimiz kechikishdi. Shuning uchun katta abyom ishni qildi Murod, o'sha uchun universalligi uchun bizda o'rtada ham qanotlarda ham kerak bo'ladi. Ruskoykim, mavsum boshida rasmiy o'yin qimmat tarkibga qarshi o'ynadinglar. Birinchi o'yindagi navbatga olinsa, bugungi o'yin sizda qo'rqish hosil qildingizmi? Bu Liga chempionov o'yinlarida o'ynaganingizda raqiblarning arzoni yo'q. Arzon jamoa bilan birortasi bilan o'ynamadik bizlar. O'sha uchun hammasiga jiddiy qarash kerak. Tan olish kerakda bugun g'alaba qozona olmadik, lekin kim bilan o'ynaganimizni ham bilishimiz kerak bizlar. Qanchalik katta tarkibga egaligini, qanchalik imkoniyatga egaligini, tayyorgarligini ham bilasizlar. Hozir ba'zi bir o'yinchilari o'sha chempionat Aziyadan qaytib kelib o'ynadi. 3-4 ta o'yin o'sha Koreyani 5-chi raqamdagi o'yinchi jamoa terma jamoa safida o'ynadi. Bu oson o'yinchilar emas, barchasi qiyin. O'shuning uchun biz bu darajadamiz. Imkon qadar har raqibga qarshilik ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Bu oson bo'lmasa ham, o'ylaymanki, yangi kelgan o'yinchilarimiz biz yana mashg'ulotlarni olib borsak, jamoamiz o'yini to'g'rilanadi. Lekin hozirgi holatda endi hozirgi natija men o'ylaymanki, bu yomon natija emas. Chunki boya ko'p ta'kidladim, qaytarib aytaman. Jamoamning holati, agar hamma futbolchilarimiz jismonan yoki o'sha o'yin amaliyotiga ega bo'lib turganda, biz bundan yaxshiroq o'ynashga imkoniyatimiz bor. Chunki qaranglar, hisobga olsanglar, terma jamoadagi o'yinchilarimiz ham deyarli o'ynamadi hisob. Bobur endi bugungi o'yinni hisobga olsak, 1-2 oydan beri ofitsial o'yin o'ynamagan. Bobur. Sherzod holatini ko'rdi, Zafar yo'q. Zoran 5 kun bo'ldi bizlar bilan treningga qo'shilganiga. O'shuning uchun o'ylaymanki, endi boya aytib o'tdim, agar Timur bilan Boburlarni bir-biriga xato bo'ldi, o'sha pas berishdi. Bobur bilan Timur endi bir hafta birga treningga qildi. O'shuning uchun o'ylaymanki, hammasi yaxshi bo'ladi. Yaxshi, biz kecha aytganimni mehnat qilishimiz kerak. Aytib o'tdim, futbolchilarni o'zi o'ynab qo'ymaydi. O'sha uchun ko'proq ishlashimiz kerak, maqsadga birlashtirishimiz kerak, jismoniy tayyorgarligini yaxshi holatga olib kelishimiz kerak. Rahmat. Savollar agar bo'lmasa, anjumanimizga kelamiz. Ro'zi qul aka, Abdovohid, omad tilaymiz. Katta rahmat.